kadar yukarı derecede profesyonellik, uy şeraitideki kolaylık ve mihirli kollar kombinasyası hisoblanadi. Afzallik tomonlarimiz bizning tibbiy muassasamizni boshqa markazlardan farqli tomoni shundaki, xo'p, o'zimizni yo'nalishimizda eng oxirgi zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlanganligimiz. Xo'p, bundan tashqari shifokorlarimizning barchasi, xo'p, oliy toifali shifokorlar bo'lgani uchun, xo'p, o'zlarini ko'rsatayotgan tibbiy xizmatlariga 100% kafolat bera olamiz. Xo'p, hozirgi sovuq sharoitda tashqaridagi kelib chiqib qoldi. Xo'p, xonalarimiz hammasi issiq, to'pli pul. Xo'p, yotgan kasallarimiz sovuq ob-havo sharoitida tashqariga chiqmagan holatda shu yerda fizioterapiyik muolajalar olsa bo'ladi. Masalan, parafin, massaj, svetlar, iglaterapiya. Xo'p, undan tashqari yotgan kasallarimiz uchun 3 mahal issiq ovqatlarimiz tashkillashtirilgan, parhez ovqatlarimiz. Buni alohida xo'p vrachlarimiz ham nazorat qilishadi. Xo'p, hozirgi kunda xo'p dori masalasi bo'yicha respublikamizda juda og'ir vaziyat kechmoqda. Xo'p, shifokorlarimiz ishlatilayotgan dorilarni har bittasini alohida tekshiruvdan o'tkaziladi. Xo'p, 100% kelgan kasalga diagnoz qo'yganimizdan keyin unga qarab dori-darmonlarni yozishadi. Hech qanaqa kompaniya firmalari dori-darmonni ishlatmaymiz. Bu 100% kafolat beramiz. Bu joy qamrovi qancha? Bir vaqt o'zida qancha bemorni qabul qila olasiz? Xo'p. Bir vaqt o'zida yotib statsionar holatda lechenya oladigan 50 kishiga bemorga sharoitimiz yaratilgan. Bundan tashqari ko'chadan keladigan, xo'p, ambulator sharoitida ham xo'p 100 ta 150 ta odamga bemalol bir vaqt o'zida xizmat ko'rsata olamiz.